Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva va qo'y ishqibozlari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Beshariq tumani Vatan qishlog'idagi chorva bozoriga yetib keldik. Bu yerda sizlarga mana shunday yosh qo'zilar, yetim qo'zilar, enasiga ham, egasiga ham kerak emas yetim qo'zilardan ko'rsatib boramiz. Mana bugun sanaga keladigan bo'lsak, 2026-yil 16 avgust, hafta kuniga yakshanba. Dam olish hammaga maroqli bo'lsin deya mana shu yerdan qo'zilardan boshladik. Layklarni bosib, qo'llab quvvatlab turinglar. Layklarni qilinglar. Assalomu alaykum, hormang, yaxshimisiz? Bahodir aka 870. Mana qo'zichoqlar, holatlari yaxshi. Aka, Qancha? 3 million 300 mingdan kami bor. 300 mingdan kami bor deyapti. Dastavkasi ichida. Доставка si ichida. Vodiy bo'ylabmi yo O'zbekiston? Vodiy bo'ylab. Mana qo'chqorlarni ko'rib ketdik. Navkat uz aka. Kanalga bitta rivojlansa, layk kuzatib qo'yinglar. Yaxshi mehnat aka, mana sizlar qo'ylar yorib bor yani. 3 million. Olasiz. 3 milliondan deyapti. Yovlikka qanchadan qilib berasiz? Оптом ga qanchadan qilib berasiz? Оптом ga olasiz, 3 milliondan berib yuboraman. Оптом ga 3 milliondan berib yuborasan deyapti. Nechta son? Soni uyda ham bor. 50 ta, 60 ta bor. Uyda ham bor deyapti, 50 ta, 60 ta. Nomer qo'yib qo'yamizmi? 77 kodi bilan. 77 mi? 335 35. 335 35 dan Aloqaga aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu yerda Serob aka bu. Keyingi qo'ralarga o'tamiz. Mana bu yerda ham bor qo'zilar. Hormanglar, yaxshimisizlar? Qanchadan ekan bular aka? 3,5 milliondan kam bor deyapti. Bari qo'chqora? Qo'chqorchalar. Mana qo'chqorchalarimiz. Qo'ylar serob, yosh qo'zilar. Holatlari yaxshi, mana billalari semiz. Narigi qo'raga qaraganda bu qo'radagilar jinday kattaroq ekan. Оптом ga qanchadan qilib berasiz aka bularni? Ikkita, mayda ikkita, kattalari 3,5. Оптом ga 3,5dan deyapti. Kelsalar kelishib olaverasizlar yana qo'zilar. Mana bu yerda ham serob qo'zichoqlar, bu qo'rada ham yosh qo'zilar bari. Qancha o'pti aka bu? Qancha o'pti aka? Ikkisiga bor. Mana savdo bo'lyapti. Ikkitasi 6 million berib. Mana shu ikkoviga 6 million so'm. Ikkitasi Chiqar, bormi? Chiqar. Qanchadan ekan aka bu qo'zilar? 3,5dan kami bor deyapti. 3,5dan kami bor deyishyapti aka mana shu qo'zilar. Bittasini hozir Sovliq qo'chqor aralash ekan bu yerda. Aka, shuni bittasi o'zi chiqarib. Mana qashqa qo'chqor. Mana shu qashqa bilan yana bittasi 3 milliondan deyishyapti akamiz, berishga yo'q mana shu qo'chqorlarni. Polvon aka ayoqlari yo'q. Yetti uchalasi 3 milliondan. Bozorga. Yarim million. 9,5 million. Yangi qo'shilgan. Ha, o'zi 29 so'rab, Uchtasiga 9,5 so'rayapti. Zo'r bo'ldi. Oluvchi 9 million so'rayapti. Ha, bu yerda ham serob. Yana qo'chqorlar. Assalomu alaykum, hormang, yaxshimisiz? Siz yaxshimi? Qanchadan ekan aka bu qo'chqorchalar? 37 dan kami bor ozroq. 37 dan kami bor deyapti. 3 million 700 mingdan. Bir joyga 3,5dan beraveramiz deyapti. Mana shu qo'zilarni. Soni nechta ekan aka buni? 20 ta. Soni 20 ta deyapti mana. Gullarini olib, nima chiroyli qilib qo'yibdi. Bu yog'i ham sizdami aka? Qanchadan deyapsiz bu? Bularni bir joyga 36 dan bo'lsa berib yuboramiz. Bir joyga 36 ta bo'lsa beraveramiz deyapti. Nomerlarni qoldirib qo'yamizmi aka? 95lik kodi bilan 020 90 40 nomeriga telefon qilsanglar, mana shu akamiz bilan bog'lanasizlar, mana shu qo'chqorlardan olishlaring mumkin. Bozoringiz bersin aka. Buni toza to'g'risi. Mana bu yerda savdo bo'lyapti. Toza to'g'ri. Qanchadan aka bular? Aka, 3 million, 3,5 million shunaqada kami bor. 3 milliondan 3,5 milliongacha kami bor ekan mana bu. Qo'zi qo'chqorlar. Uni kami 3 million kami bor. Aka. Mana bu yerda undan ham yosh qo'zichoqlar bor ekan. Yosh bular. Yegandan bermaydi. 2 oy Mendan qarang, o'tgan hafta qo'ydi. 2 oylik, shu 3 oylik qo'zilar bular. Yosh qo'zichoqlar. Nimaga mendan olmaysiz? Siz qo'yingizni qo'yib qo'ygan, uni qo'yib qo'yib deyapsiz. Mana savdosi bo'layotgan joylaridan. Kerak ekan, sotish kerak ekan dedimi? Eshitdingizmi? O'zga bosganmisiz? Foyda qilsam shunday beraman. 28 dan berib sizga. Просто mardligi uchun men mard gapirdim. Voy 28. Voy 25 dan beraman. Qo'limni bermayapman. Endi qo'chqori ham bor. Hoji aka. Bering endi aka, bering. Qaysi ketdi aka? Muhammadzo. Mana shu hammasi 2 million 600 mingdan ketdi. Qo'y turaveradi. 2 million 600 mingdan mana shu bari ketdi. Sanavoy, sanavoy, pulga olyapti, sanavoy. 2 million 600 mingdan mana shu qo'zichoqlar. Mana bu yerda katta sovliqlarimiz bor ekan. Assalomu alaykum, hormang. Yaxshimisiz? Qanchadan aka bu sovliqlar? 12 milliondan kami bor deyishyapti. Mana sovliqlar holatlari zo'r, semiz, yaxshi. Mana arqa tomondan dumbalari, ko'kraklari 12 milliondan deyishyapti mana shu qo'ylarni. Ikkita, to'rtta, oltita ekan. Voy endi ishni bitiray. Qaysini tanladingiz? Assalomu alaykum, hormang. Yaxshimisiz? Siz yaxshimi? Charchami ishlar bilan? Qanchadan deyapsiz qo'chqorchani? Ikkovini 6,5 million kam bo'lyapti. 5 million 600 ming so'm qilishyapti ikkovini. Ikkovini 5 million 600 ming. Narigini ketdi 22 ga. Bunisini 22 million 2 million 200 ming deyapti. Qo'chqorchami? To'liqcha. Sovliqcha 2 million 200 ming. Mana holatlari yaxshi. Dumbalari zo'r, sori qo'zichoqcha ekan. Mana dumbalari. Bozoringizni bersin. Nomer qo'yib qo'yamizmi? 90lik kodi bilan 627 627 97 90 59. 90 59 ekan. Mana shu nomerga bog'lansalaring, mana shu akamiz bilan mana shu qo'chqorlarni, qo'zilarni olishlari mumkin. Qanchadan deyapsiz aka? Qanchadan deyapsiz aka bularni? Arzon so'rayapti. Mana shu advoyini chiqarib qo'yib, tukka chiqarib arzonchi qo'yiga borsa bermanglar uyda shu bolaga. O'shanga oldizmasinmi? Qancha deyapsiz? Masalan, ko'p. Savdosi bo'lyapti. Arqonni elimdagi necha beraman, bor beraverman. Yo'q, sotaman. Yoniga olsam sotay shuni. 15 kun 12 million, 15 millionga sotdik hammasi. So'raganda pastga sotsam ham xursand bo'lib ketaman. Yo'q, chekka qilmang. Yo'q, 100 ming nimaga o'tyapman? 50 ming cheki bo'ladi, 100 ming o'tib beryapman. Iltimos, iltimos, 100 ming pulga qarang. 200 ming beray, iltimos, kerak emas. Yo'q, bo'sa shunga olib bermayman, Hasan bo'y, rozi. Qaynag'am o'lib qolgan, hammasi ketib kelmaydi. Rozi bo'lsa, rozimi shunga? Qancha bo'ldi aka bu? Yo'q, 95 bo'lgan. Ikkidan beraman. Soting. Hammasi bo'ldi. Qanchadan bo'ldi aka ular? Uchta zo'r qo'yim bor, kim olsa agar. Qo'lam tegmayapti, topgan. 2 million 500 ming. Evet, oq. Bunday qo'yavering aka. Oq qo'yavering aka. Bunday qo'yavering. Bo'ldi, bo'ldi. 6,5 million sanab Ana bitta yaxshi qo'ylar 7 million deyapti egasi. Qanchadan aka bular? Qaysi? Bu 7,5 kami bor, aka bular. O 7,5 dan kam bor. Mollarni 7 dan kam bor deyishyapti. Qanchadan savdo qilishyapti? Qanchadan savdo qilishyapti aka bularni? Aka 6,5 chiqdi. 6 O ikkovini 6 dan, o 62, 6,5, 63, 6 million 300 ming qilyapti. Akangiz bergan yo'q. Bozoringizni bersin aka. Yuzdan bor, mingdan kam. Mana bu yerda qo'chqorchalar bor ekan. Qo'chqor sovliq aralash. 3,5 milliondan 4 milliongacha ekan. Yetti million 300 ming deyapti shu ikkala chekkadagini. 6,5dan o'tib ber deyapti ikkitasi. Qaysini? Buni nima? 4,5 deyapman, kami bor. 4,5 million mana shu qo'zicha. Buni 4 deyapman. 90 aka. Mana bu yerda yaxshi sovliqlarimiz bor ekan. Shularni ko'rsatib qo'yamiz. 9 million deyapti shu qo'yga. Sovlig'imiz 9 million deyapti. 7 milliondan 9 milliongacha qo'ylar bor endi. Mana bag'i Jizzaxdan kelgan akalarimiz qo'ylari, Jizzaxdan kelgan bular bari. Qanchadan ekan aka bular? 4,5dan kam bor. 4,5dan kam bor. Zominni cho'qqini qo'yi. Zominni cho'qqi degan nimasini qo'ygan ekan. Jizzax, Zomin. Optimga qanchadan beramiz aka? Optimga mana xo'jayin bilan. Qanchadan deyapsiz optimga? Optimga 4 milliondan bo'lsa beraman. Optimga 4 milliondan deyapti. Butuni ham bor, qulog'i butuni. Quloq butunlari ham bor ekan. O naryoqda yosh kichkinalari ham bor ekan. Yoshroqlar. Nomer qo'yib qo'yamizmi aka? Nomer Nomerni ayting. 99 99 kodi bilan 134 134 22 00. 2200 nomeriga aloqaga chiqsalar ham mana shu qo'zilardan olib kelib berishadi. Tagi serob deyapti buni. Mana bu tomonda ham bor, bu tomonni ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana. Qulog'i bo'lmasa, aka. Mana yerda katta variantlaridan bor ekan. Qanchadan bular? Sizdan emasmi? Bunisini ulardan Ha, serob. Jizzaxda Zominidan kelgan qo'ylar. Bo'lgan tanlab oladi, jim tur. Ko'rovchi tanlab. Ya tur, bo'ldi. Necha? Mana savdosi bo'layotgan joyida. 5,5 emas, 5,5 emas. 5. Yo'q. Yana onasini chinagi tutdim xudo. Siz Odil aka menga bersa, nima bo'ladi? 5 ta ber. Aka rozimisiz necha? Aka qo'shilsin 5. Yo'q, qo'shilmaydi. Bor bor. Bering aka, bering. Bo'ldi, bay bor. Erkak. Bor. Bor. 5dan berdi. Qolaganida o'zi tanlab ol. Raqobat uka. Men ko'rsatdim, siz tushunmang. Qayna buni. Qaysi bo'ldi endi aka? 5 million. Mana shu qo'yimiz 5 million bo'ldi. Zominda 500 mingdan kelgan. Ana, YouTube'ga aka. Mana qo'chqorlar serob. Toza Hisor aka qo'chqor. 5 ni bermasa beramiz. Nimaga? Ya 5 ta emas, 10 ta olinyapti. Bitta olingan yo'q. 10 ta olinyapti. Xudo tuzolarni olib ko'rasiz. Bo'ldi, olib ketaverasiz bemalol. Cheki bor. Qanchadan deyapsiz aka bularni? 5,5dan kami bor. 5,5dan kami bor Yo'q, deyishyapti. 48 dan 10 ta bor ekan. 48dan bergan yo'q. Mana. 48dan yo'q deyapti 10 tasiga. Serob. Qo'ylar serob mana. Mana bu yerda katta semiz qo'chqorlar turibdi ekan. Mana qo'chqor. 1 metrdan baland. 1 metrdan baland. 3 ming 4 ming deganim yo'q. 18 million deyapsizmi aka ularni? 18 million deyapsiz? 28. 28 million deyapti ekan mana. Puliga arziydi. 28 milliondan edi. Puliga arziydi. Bittasi Hisori, bittasi Edilboy. Mana dumbalari. Qo'shganmiz. Hali sog'liq o'tlagan. Ballarni ham vahshiy berib yubordik. Bunisi 4 ta ekan. Necha kilo chiqadi aka taxminan? 100 kilodan og'irroq. 150 kilodan og'ir deyapti. Mana boshqa qo'chqorlar. Bolaga omad aytadi. Masalaring. Balandligi gapiring. Telefon qo'yasizmi? Telefon nomerlarini qo'yib qo'yamizmi aka? Qo'ying, qo'ying. Ayting. 90lik kodi bilan 506 506 0590. Mana qo'chqorlar haqiqatdan zo'r. Olib bolaga qo'shsangiz ham bo'ladi. Haqiqatdan zo'r qo'chqorlar. Bozoringizni bersin aka. Semiz qo'chqorlar tomonga o'tdik mana. Mana semiz qo'chqorlar ham seroq. Mana savdo bo'layotgan joylaridan mana shu qo'chqorlar savdo bo'lyapti. Qanchadan qilyapsiz aka? Shuni 8 million 200 ga berilgan yo'q mana. 8 million 200 ga. Netgan savdo bo'lyapti. Qancha qilyapti aka? 7 million 900 ga berilgan yo'q ekan. Mana bu yerda ham serob qo'chqorlar baylab tashlangan. Qanchadan ekan bu qo'chqorlar aka? Bir joyga 8 milliondan kam bor. Bir joyga 8 milliondan kam bor deyishyapti. Zo'rlari. Soni nechta ekan buni? Soni 16 ta. Soni 16 ta deyapti. Baylab tashlangan. Qo'chqorlar, mana holatlari. Bo'ylari shu 90 dan oshig'i ham bor, pasti ham bor, har xil. Nomerlarni olib qo'yamizmi? 93lik 93lik kodi bilan 756 756 20 70. 20 70 ga aloqaga chiqsalar mana shu qo'chqorlardan olishlaring mumkin. Mana qo'chqorlar bir-biridan go'zal, bolaga ham olsalang bo'ladi, qo'shgani ham. Mana bitta ikkita husorisi bor ekan mana. Mana bu kashtani ham chiroyli ekan mana. Kashtani ham. 8,5 ga chiqdi shu qo'chqorimiz. Berilga yo'q, 8 million 500 ming. Mana bu yerda arashan katta qo'chqorlarimiz bor. Mana qo'chqorlar. Qancha ekan aka bu? 12 million? 12 million deyapti. Savdo qilishdimi aka? 9 millionga berilmadi. Holatlari. 100 kilodan og'ir chiqadi. Tirik vaznga. 125 125 kilo deyapti. Tirik vaznga. Bozoringizni bersin aka. Mana yerda ham katta qo'chqorlar bor. Qanchadan aka ular? Bu sarig'ini 14 deyapmiz. Buni 12 ekan. Buni 8 baho aytyapmiz. Bunaqa 8, bu sariqqa 14, bunisiga 12 baho aytilyapti. Qanchadan savdo bo'ldi aka? Xorazmga savdo. Xorazmga. Taroziga qanchadan? 185 dan, ular 86 dan. Mu 85 dan, ular 86 dan berilmabdi tarozi. Qaysi? Navkat o'zi aka. Instagrammi? Instagram ham bor. Qaysi Serob aka, Rapqon? Ropqondan tagi serob deyapti. Nomerlarni aytib qo'yamizmi aka? 94lik 94lik 123 123 63 20. 63 26 ga telefon qilsalaring 21. 63 21 ekan. Mana qo'chqorlar. Tagi serob deyapti. Aloqaga chiqinglar. Bozoringizni bersin aka. Mana katta qo'chqorlar mana. Arashan. Qanchadan aka bular? 12 milliondan deyapti. Qanchadan savdo qilyapti aka? Savdosi qanchadan bo'lyapti? 11 dan berilgan yo'q ekan. 11 dan berilgan yo'q ekan. Shu 120 kilo, 130 kilo keladi tirik vaznga. Rizq qilsang olaman. Mana to'shlari to'lgan. Qanchadan deyapsiz aka? 12 million deyapti mana shu qo'chqor. Qancha savdo qilishdi aka? 10 million 150 mingga berilmoqda. Semiz. Qo'chqorlar. Mana savdosi bo'lyapti ekan. Mana ikki tish. Mana bitta semiz qo'ylarimiz. Mana savdosi bo'lyapti. Shunga berganmiz. Ay, yo'q, yasharimda. Ularni yo'q qo'yaman. Qanchadan qilyapti aka? Navkatli. Qancha deysiz? Ikkovini 19,5 ga berilgan. Shuni shogirdlar. Olib qo'yganmi? Aslida chiqarmayapsan. Shu bozor, har bozor chiqaryapti. Buni постоянно chiqarsan. Mana 19,5 ikkovi. 19 million 500 ga berilgan yo'q. Men ochiqda kelyapman. Yana bitta sotildi. Ha, berganman ya. Seniki ham sotaversin. Qanchadan bo'pti aka ular? 82,5 dan taroziga ketdi. 82,5 dan taroziga ketdi. 82.500 dan.